Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlarga magistraturani qanday qilib DTM ruxsatnomasini olish o'rgataman. Buning uchun 101 yozuvga kirib mana CH or enter uriladigan joyi bor, shu yerda yozamiz. Magister tuçka edu tuçka uz degan saytga kiramiz. Qabul 2020 oliy ta'lim muassasalarining maktablarga kirish imtihonlarida kirish imtihonlarida ishtirok etish uchun onlayn topshirish tizimi ro'yxatdan o'tish. Kirish, biz kirishga bosamiz. Mana bu yerda meni telefon raqamim va parolim bor, shunga bosib kiraman. Mana bu joyda mana arizani to'ldirish degan joyi bor. Mana shu arizani to'ldirish tugiga bossak oliy ta'lim muassasalarining magistraturasiga kirish imtihonlarida ishtirok etish onlayn topshirish yakunlangan deyapti. Keyin bosh sahifaga qaytib o'tsamiz. Mana shu bo'limda mening arizalarim bor mana. Mana men o'zim tanlagan yo'nalishim. Keyin mening imtiyozlarim, imtiyozim mavjud ba'zi qanaqa. Keyin qabul rejasi degan joyi bor mana. Tilni tanlang deydi, mana o'zbek tanlayman mana shu yerda. O'zbek. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti. Televideniye radyo radyo için 5 tane grant olarak 39 tavşırken 7.18 odun doğru geliyor yaptı. Bana şu arkalıyım. Biz bu yerden bana bu joyda bizi bana şu joyda bana şu kısımda şu ayt shu o'z e'lon qiladi, shu yerdan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi shaxsiy kabinetingizda. Mana shu qismda mana shu qismda paydo bo'ladi shu narsa. Hozircha e'lon qilingan yo'q, 1-2 kun vaqt bor. Xudo xohlasa javob chiqqanda yana video qilib tashlayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar.